Qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Malibu mi yoki Gentra? Gentra narxi ham Malibu bilan bir xil bo'lib qoldi. Nimaga? Bilasizmi? Polni navrot qilmayapti. Hozirgi Gentralar ayniqsa qora rangi. Mana buni qaranglar. Fantan chixol, Fantan Polik, xo'p bu yerda Fantan Eco Cool apshkala qilingan, Black Piano Aqua Print degan boshqacha chiqarkan. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin. Hozir mikrofon qo'yiladi. Keyin Malibu baram qo'yiboradigan bo'ldik. Malibu rul bilan xohlasa kurgoy tonirovka ko'ramiz, keramika tonirovkadan oxirida keramika prodan keramika qilamiz. Xullas mayda chuda ishlari hammasi qilindi, mana ko'rib turibsizlar, mezgarlar qo'yildi, amerikanki qo'yiladi. Bu Gentramiz mayli o'kelamanmi, Malibu'ni ko'ringlar, Malibu'ni orqalarini ko'rasizlarmi? Ana shu spoilerlari bor, shunda qochib qo'ydi bu mashinani. Tesla bo'lib qoldi mashina. Ko'rasizlar? Xo'p, nimalar qilindi bu mashinaga? Garmdor qo'ydik, antixrom bo'ldi, Black Piano hamma joyi. Chevrolet emblemalarigacha yozuvlarni olib tashladik. Xo'p, mana mana shu joylarini ham antixrom qilganmiz. Buni yechish qiyin, mana shu portishkasini hamma joyini yechib qoraytirib berdik. Oldilarini ham ko'rsataman. Vashi derskiy bo'lgan mashina. Mana qaranglar. Ko'rasizlarmi, juda ham chiroyli bo'ldi. Keyin qaranglar, bu mashinaga brainerovka qilib berganmiz. Kapot, krilo, fara, bamper, shu morda qismi hamma joyi brainerovka bo'lgan, salon polni laminatsiya bo'lgan. Kurgoy keramika tonirovkadan urib berganmiz. Mana shu keramika tonirovkani ko'pchilik so'rashadi. Mana okela ichidan ko'rinishi vashcha chiroyli bo'lgan. Keyin Eco Cool polikam tikib berdik. Salon laminatsiya tepalarigacha qilib berilgan. Xo'p, mashina estepa aerodan polni full variantda shumizatsiya bo'lgan. Keyin barxtlarni ham mers qilib berganmiz. Xudo xolasa mashina koptu bo'ldi. Oxirida keramika polirovka bo'ladi. Xullas bori okela ikkalasini yondiramiz. Sizlarga hali ham o'sha gap. Kimga qaysi biri, qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Malibu, Gentra. Ketdi kommentariyada yozamiz.